Devletimiz rahbarının cari yıl 3. fevraldaki Taşkent vilayetinde Çırçıq Kimyo İndustriyal Texnoparkini təşkil etiş çara tadbirleri doğrusaki kararge asosan bunyat etilgen bu yirik macmuada zarur barçı şaraitler yaratıldı. Uzbekistan Tataristan savdo iqtisodiy münasabatlarının neticesi sıfatıda mart ayda faydalanışke tapşırılgan Texnopark bugün işlep çıkarış maydaniga aylanmoqda. Bugün mamlakette tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash, sohani rivojlantirish maqsadida amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlar o'z natijasini bermoqda. Ayni paytda biz turgan Toshkent viloyati Chirchiq shahridagi Chirchiq Kimyo Industrial Texnopark ham bevosita ana shunday tashabbuslarning natijasi deyishimiz mumkin. Qisqa fursatlarda qurib bitkazilgan mazkur texnopark 29 gektar yer maydoniga ega hamda bir paytning o'zida 2000 dan ortiq yurtdoshlarimizning bandligini ta'minlash imkoni taqdim etadi. Aynı paytga kadar ushbu texnoparkning 25 000 kvadrat metr qismi to'la demak ishga tushirildi va bu yerda mahsulotlar ishlab chiqarish jarayonlari ham boshlab yuborildi. İşlab çıkarışta eng asosiy omillardan biri bu kommunikatsiyalar. Ya'ni muntazam tashkil qilingan elektr energiyasi, gaz, suvlar. Mana bu yo'nalishda ham korxona hududida barcha kommunikatsiya imkoniyatlari yaratilgan. Shu munosabat bilan biz Chirchiq shahrida tashkil qildik. Tayyor binolar ishlab chiqaruvchilarga taqdim etiladi. Ya'ni ular kelib bu yerda yer qidirish va u yerda bino qurish, qurilish ishlari bilan band bo'lmaydi. Ular faqat uskunani o'ylaydi. Ya'ni investitsiyasini uskunaga kiritadi. Ular binoga pul tikmaydi. Demak, binoni biz beramiz. Binoni xohlasa ijara asosida, chunki kam kapital talab qiladi. Kam kapital talab qilgandan keyin albatta bu ushbu bo'sh qolgan mablag'ni ishlab chiqarishni yana rivojlantirishga, qo'shimcha ishlab chiqarishlar joylashtirishga yo'naltiradi. Xohlasa bo'lib-bo'lab to'lash sharti bilan taqdim etamiz. Xohlasa sotish sharti bilan ham taqdim etishimiz mumkin. Bu endi rezidentni albatta investorlarning xohishiga qarab bo'ladi. Turli hajmda, turli o'lchamda, turli texnologik jarayondan kelib chiqqan holda istalgan ishlab chiqarishni joylashtirish imkoniyatini yaratadi. Barcha kommunikatsiya tarmoqlari mana shu bino chegarasigacha ta'minlab beriladi. Ya'ni o'zlarini suv, elektr energiyasi, gaz, oqova suvlari, kanalizatsiya, zarur bo'lgan issiqlik energiyasini ta'minlash imkoniyatlari bor. Mineral xomashyo resurslarini chuqur qayta ishlash, ichki va tashqi bozorga raqobatbardosh mahsulotlarni yetkazib berishni maqsad qilgan texnoparkda 3ta asosiy maydonda qurilish montaj ishlari bosqichma-bosqich obyektlar kesimida tashkil etilmoqda. Ayni paytda esa 6ta yirik loyihani amalga oshirish ishlari boshlab yuborilgan. Bu haqda texnoparkda o'tkazilgan press-tur davomida ma'lum qilindi. Ushbu loyiha keng qamrovli va yuqori qo'shimcha qiymatga ega bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqarishni maqsad qilgan texnopark. Loyiha haqida ko'p gapirish mumkin, chunki bu yerda amalga oshirilgan ishlar qisqa fursatda amalga oshirilgan ishlar tahsinga sazovor, chunki deyarli bir yil oldin bu yerda faqatgina aytish mumkinki eski binolar, vayronalar bor edi. Hozir esa zamonaviy standartlarga javob beradigan xalqaro o'sha tadbirkorlar, xalqaro ishlab chiqaruvchilarni talablarini qondiruvchi tayyor infratuzilma, ya'ni ishlab chiqarish jarayonlarini boshlash uchun tayyor barcha sharoitlarga ega bo'lgan ishlab chiqarish maydonlarini taqdim etamiz. Ta'kidlash lozim, o'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati tomonidan texnoparkda qurilish montaj ishlarida buyurtmachi vazifasini bajarish va bino inshootlarga xizmat ko'rsatish maqsadida Chirchiq Kimyo Industrial Texnoparki direksiyasi tashkil etilgan. Texnopark loyihasini yana bir qulay tarafi ishlab chiqarish bloklarini bosqichma-bosqich qurib ketish imkoniyati bor. Bosqichma-bosqich qurganda bitta blokni qurasiz, ishga tushirasiz, u yerga bemalol rezident kelib joylashib, o'zini ishlab chiqarishni joylaysiz. Siz boshqa keyingi blokni yana keyingi bosqichga qurib ketish bor. Xuddi shunaqa bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Shu munosabat bilan mana hozir 25 000 kvadratga ega ikkita blokimiz yangitdan qurildi, bir blokimiz rekonstruksiya qilindi, to'liq ishga foydalanishga topshirildi. Qiymati 3.28 million AQSh dollariga teng bo'lgan ushbu loyiha esa nafaqat texnoparkda balki O'rta Osiyoda faoliyatini boshlagan ilk korxona bo'ldi. Koreyalik ishbilarmonlar bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan ushbu loyiha mamlakat iqtisodiyotiga munosib ulush qo'shadi. Bo'sh turgan va samarasiz yotgan bino negizida Chirchiq shahrida tashkil etilgan Chirchiq Kimyo Industrial Texnoparkida tadbirkorlar uchun barcha imkoniyatlar yaratildi. Xususan bu yerda tadbirkorlar tayyor binolarni bo'lib-bo'lib to'lash, ijaraga olish yoki to'la sotib olish imkoniga ega bo'lishmoqda. Ayni paytda biz turgan ushbu binoda esa bevosita ko'piklantirilgan polipropilin mahsulotlaridan, demak bir necha turdagi mahsulotlar ishlab chiqariladi. Ushbu loyiha esa deb o'tamiz, O'rta Osiyodagi yagona loyiha hisoblanadi. Ishlab chiqarish hajmi 2400 tonna yiliga ko'piklashtirilgan polipropilen ishlab chiqaramiz.
Bu mahsulot asosan avtomobil sozlikda ishlatiladi. Zarb yutkich va ovoz o'tkazish xususiyatlariga ega. Keyingi loyihalarimizda ushbu mahsulotimizdan tayyor mahsulot ishlab chiqarishni rejalashtirganimiz. Birinchi etapda mini palet chiqariladi. O'sha kelgan granularni o'zimiz razmerga moslab ushbu tasvirda ko'rsatib turilgan apparatlarda o'zimizga granular chiqaramiz. Ikkinchi etapida buni reaktor deyiladi, avtoklav. Avtoklavda kerakli darajada ishiriladi. 3-chi etapda unga shakl berilib, har xil mahsulotlar chiqarish mumkin. Xalq xo'jaligi iste'mol mollari, bolalar mebellari. Bu o'z-o'zidan davlatimizga importni qisqartirib, eksportni oshirishga olib keladi. Kelajakda O'rta Osiyo davlatlariga, qo'shni davlatlarga eksport qilish rejalarimiz bor. Hozirgi kunda tashkilotimizda 30 tadan oshiq ish joyi tashkil qilingan. Ta'kidlash lozim, texnoparkda faoliyat olib borayotgan tadbirkorlar va xorijlik sarmoyadorlarga ham maxsus iqtisodiy zonalar uchun alohida belgilangan imtiyozlar qo'llaniladi. Jumladan, foyda, yer, mol-mulk solig'i, bojxona to'lovlaridan ozod qilinadi. Qo'shilgan qiymat solig'i to'lash bo'yicha 120 kun kechiktirib to'lash imkoni taqdim etiladi. Jahongir aka, ayni paytga qadar, demak, texnopark hududida bitta loyiha to'la quvvatda faoliyat boshladi, to'g'rimi? Rejalar qanday bo'lyapti? Yana hududda qanday turdagi mahsulotlar ishlab chiqariladi? Qanday bir tadbirkorlik subyektlar o'z faoliyatini boshlaydi? Loyihamiz yaqinda qisqa muddatda boshlanganiga qaramasdan o'sha investorlar tomonidan qiziqish yuqori bo'lganligi uchun biz parallel ravishda olib bordik, ya'ni qurilishni bitta blokda yakunlab, unga uskunalarni joylashtirib, ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishni prinsipini yo'lga qo'yganmiz. Shu munosabat bilan hozir bitta o'sha 25 ming kvadrat tayyor degan binoyimizdan bitta binoyimizda uskunalar olib kelinib, ishga tushirildi. Hozir ikkita rezidentimiz tomonidan uskunalar olib kelingan, hozir montaj ishlari olib borilmoqda va yana ikkita loyihamiz uskunalar yetib kelish jarayonida. Shunda biz yil yakuniga qadar, mana shu joriy yil yakuniga qadar 4 ta loyihani to'liq quvvatda ishga tushirgan bo'lamiz. 16 million dollar qiymatida investitsiya o'zlashtirish kelishiladi va o'sha aytib o'tganim 200 dan ortiq ish o'rni yaratiladi. Shuningdek, texnoparkda loyihalarni amalga oshirish uchun moliyaviy imtiyozlar ham taqdim etiladi. Jumladan, beriladigan bank kreditlari summasining 50%gacha kafillik kreditlar bo'yicha foiz xarajatlarini qoplash uchun kompensatsiyalar berish orqali ham qo'llab-quvvatlanadi. Eshitishimizga qaraganda, bevosita texnopark hududida bugun IT park ham o'z faoliyatini boshlabdi, to'g'rimi? Aynan IT parkni mazkur texnopark hududida faoliyat olib borishi bevosita hududda faoliyat olib borayotgan tadbirkorlar uchun ham qo'llab-quvvatlash bir imkoniyatini beradi-da, to'g'rimi? Texnoparkimizda nafaqat ishlab chiqarish maydonlari, ya'ni ofis, ma'muriy binolar ham barpo etildi. Ushbu binolardan, ma'muriy binolardan to'liq quvvatda foydalanish maqsadida bu maydonlarda IT parkni joylashtirish bo'yicha ham birinchi ikkita korxonamiz IT parkda rezidentlarimiz kelib joylashdi. Ular o'z faoliyatini boshladi. Mana kuni kecha ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Yana bir tarafi IT parkni joylashtirishdan bu Chirchiq shahrida joylashgani ham mehnat kuchi ham, ish kuchi ham shaharga nisbatan arzon. Barcha sharoitlar yaratilgan, 24 soat kuniga ishlasa bo'ladi. Ayni paytda boshqa investitsiya loyihalari bo'yicha ham arizalar ko'rib chiqilmoqda. Ularni joylashtirishga oid dastlabki kelishuvlarga erishildi. Natijada esa 2000 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratilishi ko'zda tutilgan. Albatta, ishlab chiqarish bo'lgandan keyin logistika bu juda muhim omil hisob, chunki har bir ishlab chiqaruvchi xomashyo olib keladi, tayyor mahsulotni olib chiqadi. Biz ko'p korxonalarda kuzatganmiz, o'sha logistika muammo bo'lgan korxonalarda ishlab chiqarishni samarali yo'lga qo'yib yuborish hal qiyinroq kechadi. Shunga alohida e'tibor qaratganda biz uchun ajratilgan yana bir maydonni logistika markazi sifatida barpo qilmoqdamiz. Ya'ni bu texnopark rezidentlari uchun ham ombor vazifasini bajaradi, ham temir yo'lda yuk olib kelish mumkin, boshqa yo'l mashinalari yuk olib kelish mumkin. U yerda bojxona ombori tashkil qilinadi. Olib kelingan mahsulot o'sha yerning o'zida bojxona rasmiylashtirilib, ishlab chiqarishga olib chiqiladi yoki eksportga ham o'sha bojxona omboridan foydalangan holda qilinadi. Shunda markazlashtirilgan holda barcha xizmatlar bular uchun yaratilgan bo'ladi. Ya'ni ishlab chiqaruvchi kelganda IT kompaniyalar call center xizmatlarini ko'rsatadi. O'sha dispetcherlik xizmatlarini ko'rsatadi. Ishlab chiqaruvchilarga o'sha o'zini mahsulotini reklama qilishda o'sha call centerlar yordam berishmoqda. Bularda o'zaro hamkorlik. Logistika markazimiz o'sha mahsulotlarni olib kelish, olib chiqishda, o'zlari eksport qilishda, o'sha bojxona omboridan yoki logistika xizmatlaridan foydalanishda ham ular bilan aloqa qilish mumkin va shunda hamma xizmatlar shu yerning o'zida tashkil qilingan. Yana bir e'tiborli jihati, texnopark obyektlarining jami 40 ming kvadrat metr hajmidagi tom qismiga quyosh panellari o'rnatish orqali 9 megavatt quvvat bilan ta'minlash maqsad qilingan.
Xulosa o'rinda aytishimiz mumkinki, Chirchiq shahrida faoliyat olib borayotgan mazkur texnopark tadbirkorlar uchun barcha qulay infratuzilmani o'zida mujassam etgan. Demak, tadbirkorlar o'z faoliyatini boshlashi va mamlakat iqtisodiyoti uchun demak hissa qo'shadigan loyihalarni amalga oshirishlari imkoniyati yaratildi.